Labolarımız. Labo. Dollarlık kreditimizde 3800 dolar bilan çıkadı. Aylık tölov 185 dollardan çıkadı. 185 dolar. 60. ayga borib 160 dollarga tushadi. 162 yillik. 1 yilda yopsa 1 yillik. 5 yilda yopsa 5 oylik foiz to'laydi. Damas avtomashinamiz 4150 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 1196 dollardan tushadi. 196 dollardan. Dollarlik kreditimiz. Xo'p. Bosh to'lovi 4700 dollar bilan 4600 dollar bilan chiqadi. Barcha xarajatlari shuni ichida 274 dollardan tushadi. Aka endi sizga ovoz berib, bu mashinalar hammasi bez probek. Bez probek 0. Bergan narsamga javob beraman. Avtomashina xarid qilganda salondan olsalar ham tekshirib ko'rib olsinlar, do'stlar. Har doim aytib o'tganman. Mana shunday joylarda kraska chiqib qoladi. Salondan olib kelinganda ham mashinalarda kraska bor. Bosh to'lovi 5150 dollar bilan chiqadi. Qora bilan oqtiga. Oylik to'lov 295 dollardan tushadi. 295 dollardan oylik to'lov tushadi. Gentra mexanikalarimiz oq rangdagilar. Shunday. Birinchi pozitsiya. 6000 dollar bilan chiqadi. Boshlanishi 6000. Dollarlik kreditimizda 284 dollardan to'laydi. Oyligi. 284 dollardan kuniga 9 dollardan to'lar ekan. Keling bir hisoblab beramiz. Qani 284 dollari masalan ba'zi negativchilar bo'lishi mumkin. Ko'paytiramiz 12350. Balandroq uraylik mayli. 3500 ming so'm bo'lar ekan oylik to'lovi. 3.5 million. 6000 dollar bosh to'lovi. Endi xo'p, xohlasa oqini, xohlasa qorasini, xohlaganini olsinlar. Mexanikani oqi, qorasi farqi yo'q. Mana shu narx. Shunday. Kreditga ham naqdga. Shunday. Mana yurtdoshlar eshitsin. Gentra avtomashinasi, to'g'rimi? To'rtta yumshoq balon qo'yib beriladi. Monitor ham qo'yib beriladi. Benzin ham qo'yib beriladi. Sizga 300 dollar kamiga yana. Aka, 300 dollar sizga 300 dollar yana kamiga. Bundan 300 dollar kamiga. Yana to'rtta yumshoq balon, monitor, benzin, 7 ta poliga mendan sovg'a sizga akajon. Aka, mashinalar ma'qul bo'lsa. Joni sovg'a. Qayerga ketyapti xudo xolasi? Andijon. Andijonga. Aka, tanijoningiz sog' bo'lsin. Bir narsani so'ramoqchiman. Endi avtokredit deganda masalan bankka borib, yugura-yugur qilib, yo bo'lmasa nomerga borib. Mana bank. Mashinani egasi mana bank. Mana bank. Mana shu yerda o'ziga mana. Oldi sotdi qilaman desa, ana tepada oldi sotdi. Notaris. Hammasi shu yerda muhayyo. Yo'q, ham bor. Ha? Mana xolasalar kassa, pastsa hammasigacha bor. Nima xolasalar bor? Choy desangiz, choy aytaymi? Olib kelsinmi? Kofe aytaymi? Lider avtositidan zdaniyasidan chiqmasdan chiqmaydi. Mashina men ketishadi, to'g'rimi? Chiqmaydi. Mana bu ham. Tracker avtomashinamiz yaxshi avtomashina, lekin 95 bizim qo'yib yurish kerak. Do'stim, og'oyga. Bosh to'lovi 7950 dollar bilan, oylik to'lovi esa 464 dollar bilan boshlanib, oxirgi oyini to'lovi 400 dollar bilan tugaydi. Mana bu avtomashinamiz 5800 dollar, 5700 dollar bilan chiqadi. Darkim bo'lyo. Oylik to'lovi esa 348 dollardan tushadi. 6550 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 348 dollardan tushadi dollarlik kreditda. Oxirgi oyi 302 dollar to'laydi. 348 dollar. Yuk yo'q bo'ladimi shunda? Yo'q, yuklik bu ham 348 dollardan. Bu ham 348 dollardan tushadi. Bir xil. Ko'paytirasiz 12350. Eng baland kurs bo'yicha o'ring. 4 million 200 ming so'm qayerda-da, 6 million 200 ming so'm qayerda? Endi keling. Endi keling. Ba'zi bir do'stlarimiz, aka, dollar ko'tarilib ketsa nima qilamiz? Uyimiz kuyib ketadi-ku deydiganlar uchun 348 dollar ko'paytiramiz. 1400 ga chiqib ketsin dollar mana. Shunda ham hali 6 million bo'lgan yo'q, 4 million 800. 8 to'ppa to'g'ri. Bir mana 348 ko'paytiramiz 1500 bo'lib ketsin boring shunda ham 1 million arzon tushadi. Shunda ham 1 million arzon tushadi. Shu uchun sumo konechno aka, esin mana dollarlik kredit qilib beramiz. Xolasalar so'mlik olsinlar, xolasalar dollarlik olsinlar. Vaqtlariga qarab kelaversinlar. Dollarga arzon chiqarganda aka, valyutniga 7000-8000 dollar arzon tushadi. Barchaga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining adminimi O'tkirbek.
Ayız obunaslar, Bek Buxoro jamoasi Toshkent shahriga yetib keldik, Sergeli tumaniga. Xo'p, Lider Auto City'ga. Xo'p, Lider Auto City'dan mega yangilik. Hozir ichkari ekranimiz Rahmon akamiz bizga chiroyli qilib ma'lumot beradilar. Xo'p, kreditni yangicha turi, o'sha valyutni kredit uje ochilgan. To'lovlarni eshitsangizlar, o'zlaringiz guvohi bo'lasizlar. Kobalt avtomashinasiga ham anchagina arzon narxda chiqadi. Xo'p, hozir ko'p gapirib o'tirmaymiz. Ichkari ekranimiz Rahmon akamiz bilan ko'rishib, akamizni o'zlaridan chiroyli ma'lumot olamiz. Adresga keladigan bo'lsak, adresimiz Sergeli tumani, Toshkent shahri Sergeli tumani. Bu yoq tomoni o'zgarish mostdan Moshina bozori mosti. Shunaygina Moshina bozoriga borishga razvorot chiqib turibdi. Razvorotdan shuna razvorot qilib olib, Lider Auto City Sariq Zdanya. Sergeli tumaniga bitta bo'lgan Lider Auto City. Ekranda telefon nomerlari qoldiradi. Shu telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanasizlar. Musofirdagi aka-ukalarimiz ham oltin boshlarida omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Undan tashqari musofirdagi aka-ukalarimiz ham musofirdan to'g'ri mashinaga kelib turib, bitta pasport evasiga 12 ta viloyatga bemalol ana shu yerimizdan mashina minib ketsangiz bo'ladi. Aka, assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi aka? Charchamayapsizmi? Rahmat qilib qo'yib, bizga telefon qilishdi. Aka, tez yetib keling. Yangilik bombasi bo'lgan deyshti. O'sha avtokredit arzon narxlarda deyshti aka. Xo'p, shunga Buxorodan yetib keldik aka. Shu nima deydi, obunachilarimizga bir bo'layotgan yangilikni xursand qilamizmi ularda? Xudo xolasi, O'zbekiston bo'yicha bunaqa avtokredit hech qayerda yo'q. Aha. Sizning obunachilaringiz uchun shunaqa avtokredit chiqarib beraman. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Aha. Bu avtomashinamiz Kobalt avtomashinasi bo'lib. Hozir bittasini ayting, Kobalt bittasini aytaman. Aha. Oylik to'lovi 274 dollardan mexanika Kobalt chiqarib beraman. 274 dollardan oyiga chiqadi. 2023 yil Kobalt mexanika. 274 dollardan oylik to'lovi chiqadi. Bosh to'lovi esa 4600 dollarni tashkil qiladi. Barcha xarajatlari ichida. Barcha rasxodlari ichida. Aka, shuni hozir ichkariga kirsak-da, qolganini xudo xolasa, xotirjam avtokredit bo'yicha liderda sindi, kapital sindi deb yurgan yurtdoshlarimizga, haliga avtokreditchi do'stlarimizga va bozorchi do'stlarimizga bitta chiroyli yangilikcha qilib beraman. Hali mendan arzoni bo'lsa, Gentra yoniga bitta treker qo'shib berib yuboraman podarkasiga. Haqiqatda bu. Aytayman-ku, podarkasiga bitta treker qo'shib berib yuboraman. Agar mana shu 14% dollarlik kreditimizdan arzon kredit bo'lsa agar. Aha. Kelaversin. Bo'lmasa, ichkariga kiramiz. Ichkariga kirib turib, qo'yib, chiroyli qilib videomizni davom ettiramiz aka. Qani, ketdik ichkariga. Ketdik. Yuring. Mana aka, ichkarilarga ham kirib oldik. Bu o'zi undan oldingi videomizda ham bor edi. Bor edi. Bundan ham bir aksiya bor degan. Podarkalar. Shunday. Bir boshdan tanishtirib o'tsangiz, obunachilarimiz bir xursand qilaylik bugungi. Aksiyamiz 15-sada tugaydi degandik videolarimizda, noyabrda 15-ida. Aha. Meni esimda turibdi har bir narsa. Noyabrda 15-ida tugagandi, lekin kelgan odam aka o'sha uspet qilib qolay deb turib kelganliklari uchun o'sha yurtdoshlarimizga shu qo'yib turgan bonuslarimizga ehtiyoji borliklari uchun bonusni endi 25-chislogacha cho'zamiz. Noyabrda 25-noyabr 2023 yil. Yana cho'ziladi. Yana 10 kunga cho'zamiz. Sababi ko'rib turibman, kelgan odam aka bor pulim shu bir bonuslarini qilib bering deb turibdi. To'rtta yumshoq balon 200 dollar bonusiga, 50 dollarlik, 35 dollarlik poliga, 20 litr benzini, va mana Tesla monitor, xohlasa radnoy magnitofonni qo'yib beramiz, xohlasa hozir mashinalarda magnitofon yo'q, bilasiz. Xohlasa mana aka Tesla monitorini qo'yib beramiz. Pachka. Masla. Mana shunday salafani bilan ochib, ko'raylik qani qaysi avtokreditchilar shunaqa shuncha bonus qilib bera oladi. Bu birinchisi. Aka, endi qarang. Avtomashinalar o'zining radnoy audio sistemasi bo'ladi masalan. Borlari ham borda. Almashtirib beramiz, monitor qo'yib beramiz. Endi yoshlar, yoshlarimiz ko'pisi monitor deyish mumkin. Monitor qo'ydirib beramiz. Luboyga monitor qo'yib beraman. Mana. Monitori bo'lsa, monitorni olib yana monitor qo'yib beraman. Yangisini. Shunday, yangisini qilib beraman. Mexanikasi, avtomat hammasidan bor. Hammasi bor. Hozir ko'cha qorong'u tushib qolmasdan Damas, Labo, Monzani bor-ku. Qo'limda yog'och yo'q-da. Bo'lmasam avtokreditda mana yog'ochni sindirardi-ku mana unda qilib. O'shanda qilib yog'ochni sindirib tashardim-da. Mayli, endi
menga yarashmaydi ko'p grubiy narsa. Shuning uchun avtokreditni mana endi O'zbekiston bo'yicha Lider Auto City haqiqiy lider bo'libdi. Haqiqiy lider sindiradi. Aka, gap isbot bilan bo'ladi endi. Shunday. Videoni boshida aytib o'tdik. Valyutni kredit. Valyutni kredit, ya'ni YTT ochiladi nomiga, YTT orqali ochilib, uni nomiga dollarlik avtokredit taqdim qilinadi. O'zini nomida bo'ladi. Va Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz, do'stlarimiz aytishi mumkin, avtokredit olganda ko'p savol berishadi. Chet davlatga chiqa olaman, xohlagan davlatga chiqadi. Amerikaga ham chiqib keta oladi. Bemalol. 12 viloyatga beriladi. 12 bitta pasport evaziga va bosh to'lov evaziga 12 viloyatga beriladi. Uylangan bo'lsalar, oilasi bilan kelsa, bu yerda tez ishi tez bitadi, xudo xolasa. Ayolini uyga qoldirib keladigan bo'lsa, arizasini olish kerak bo'ladi. Arizasiga bir yarim soat ayolini o'zi yashash manziliga shuna jo'natib olsa, любой notarisga 15 daqiqada arizasini olib bizga Telegramdan jo'natsa ham, bu yerda ishini butqilayveramiz. Kelishi shart emas. Ayolni kelishi shart emas. O'zi bilan olib kelsa ham bo'ladi. Masalan, to'g'risini aytsam, ayoli eri xotin kelsa, masalan, eriga chiqmay qolsa, xotiniga qilib beramiz. Xotiniga chiqmay qolsa, eriga qilib berishimiz mumkin. Ha, shu uchun endi vaqtida ba'zida kredit olgan bo'lib, vaqtida to'la olmay qolib, chorniga tushib qolgan bo'lsa, yo kimgadir kafil bo'lib, bizda xalqimiz shunday bag'ri keng-ku, bir og'aynisi aytsa ham, bir narsa olay desa ham, yo'q deya olmay, davlat ichida ishlagan bo'lsak, nomiga kredit qilib olingan bo'ladi, yo kafillik qilgan bo'ladi. O'shani oqibatida vaqtida to'lamagan bo'lsa, hali og'aynisi chorniy spiskaga tushib qolgan bo'ladi. To'g'risi. Lekin to'laydigan odamlar bizni gapimiz olam uzatda savol bor. Eng kerakli savol. Hozir kecha kunimizga nomimizga boshqa kredit rasmiylashtirilgan bo'lsa, bemalol. Kreditni to'lab turgan bo'lsa, bemalol. O'z vaqtida bemalol. Sizdan kelib, avtomashina avtokreditga xarid qilib bilamizmi? Biladi, bemalol. 100 million krediti bormi, 50 million krediti bormi, vaqtida to'lab yurgan bo'lsa, bemalol kelib avtomashina olib ketaverishsin. Ya'ni jalba bo'lmasa. Shunday. Yana bir narsani so'ramoqchiman aka, bizning obunachilarimiz 12 ta viloyatdan ko'rishadi. O'zbekistonni barcha nuqtasidan. Aka, biz borsak, bizga viloyating boshqa, masalan, san viloyat poytaxtga beriladi yo, tashoblisga beriladi degan savollar bo'lmaydimi deydi. Yo'q. Viloyatga ham berishadi. 12 ta viloyatga ham beramiz. Bemalol kelaverishsan. 12 ta viloyatga beriladi va o'z 12 ta viloyatni region raqamlari to'g'ri beriladi. Shunday. Undan tashqari aka, viloyatdan keladigan yurtdoshlarimiz har bitta videomizga aytib o'tamiz. Bu chunki kerakli bu fakt. Sababiki, viloyatdan keladigan yurtdoshlarimizga barchasiga ham bu yerga kelgandan keyin qarindoshi yo'q, yo bo'lmasa do'sti yo'q. Gasilsaga qolaymi yo kvartira topaymi degan muammo bo'ladi. Bir kunga agar kredit rasmiylashtira olmasak degan savol bo'ladi. Savol bo'ldi. Aka, gasinsamiz VIP. Aha. Bir kun bo'lmasa 2 kun, 2 kun bo'lmasa 3 kunda tekin kredit qilib beraman zato. Aha. Arzon, eng arzon bankdan, eng qulay bankdan qilib beraman, kelaversinlar. So'mga qaraganda juda arzon bo'ladimi? So'mga ham qaraganda arzon bo'ladi, xolosalar so'mda olsinlar, xolosalar dollarda olsinlar. Aka, endi endi esa Labo va Damas avtomashinalarimiz bilan tanishtiramiz. Demak, hozir Labo bilan Damazni bir sindirib beray. Bir maza qilsin do'stlar. Eminna xalqimiz ko'p foydalanadigan, ko'p xarid qiladigan, oila tebratadigan avtomashina. Damas sotuvchilar o'zlaringa ham olinglar bitta-bitta Damas kredit qilib, tekin, tekiniga. uyda mayda-chuyda u yoqqa bu yoqqa olib borib yurib kelish kerak bo'lgan narsalarni olib borib kelib yurasizlar. Mana Damaslar. Avtokreditchilar, sizlarga ham taklif qilaman, 14%lik dollarlik avtokredit. Sizlar ham bitta-bitta avtokredit qilib dollarda olib olinglar. Ulgurib qolinglar. Labo avtomashinamiz. Ketdi. Qani Labochamiz, mana Labo avtomashinamiz. Ochiqcha qilib aytsam, o'tgan qaldagi videolarimizdan keyin Labolarni biz tan narxini juda ham arzon aytdik-ku. Olib sotarlar kelib olib ketdi. Olib sotarlar kelib olib ketdi. Biz bilmay qoldik, 100-200 dollar ko'tarilib qolganini kelib olib sotarlar olib ketdi. Xo'p. Kimgacha kundisi Labolarimiz. Labo dollarlik kreditimizda 3800 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 185 dollardan tushadi. 185 dollar. Akalar, 185 dollarga mana. Aka, endi qarang. 60-oyga borib 160 dollarga tushadi. 160 dollarga ham tushadi. Bu 60. Aka, endi qarang.
Samizga naqd pulimiz bor, so'mda lekin. Aha. Biz buni dollarda to'lab bilamizmi? Ha, bemalol. Dollarni kursiga hisoblab. Bemalol, bemalol. Ularni hammasini aytib o'taman hozir. Oylik to'lovi dollarda to'lanish kerak, lekin kassaga borib turibdi, kissasi so'm puli bor. Aha. Bemalol o'sha sotib oladigan kursi bo'yicha to'layveradi. Dollarda to'lovini qilib ketaveradi. Xo'p, Rahmon aka. Endi sumovoyda farqini solishtirsinlar yurtdoshlar. Labo avtomashinamiz tan narxi avtokreditga 9,5 ming. Aha. Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 9000 dollardan beramiz. 9000 dollar. 9000 dollardan naqd pulga bosh to'lovi 3,5 ming dollar bilan chiqadi sumovoyda. So'mga. Oylik to'lov 3,258,000 tushadi so'mda. Mana. Dollarda esa 185 dollardan tushadi dollarda. Oylik to'lov aytinglar 185 dollardan ekan. Dollarga arzon tushardim deyman ha. Dollarga tekin tushadi, arzon emas, tekin. Vabshe. 14% 14% akalar. Bu bunaqa 10 ming dollarga 100 dollar oladi foiz. Mana shu laboga, mana laboga, mana laboga 62 dollardan foiz olyapti mana. Ha. Mana protsenti 62 dollardan. Asnonidan dolki 99 dollar. Oyiga yetib boradi 62 dollar foizi. 62 dollar. Bu qisqari boradi mana, kamayib ketadi go'yo. Eng oxiri qancha bo'ladi siz? 160 dollar. To'laydi eng oxiri guncha oyi. 160 dollar. Siz 5 yillik hisoblab beryapsiz. 5 yillikda. Hozir shuning ichida 5 yilga olib turib, 3 yilda yoki 2 yilda olib qo'ysak nima bo'ladi? 2 yillik foiz to'laydi. 2 yillik. 1 yilda yopsa 1 yillik, 5 yilda yopsa 5 oylik foiz to'laydi. Har doimgida aytib o'tganimda, любой avtokreditni olsin, 1000 dollar, 1,5 ming dollar havoga uchib ketadi deb aytaman-ku. Любой avtokreditda bor. Любойда bor. Havoga uchib ketmaydi aslida. Men endi dehqonchasiga o'zim tushunadiganday qilib aytaman. Оформление, номер, техпаспорт, запрет, sug'urta, komissiya uslugasi, o'shanaqa narsalariga ketadi. O'sha rasxoti. O'zi qilish kerak bo'lgan rasxot. Shu to'lov, to'lovdan ichidan olinadi, shu yerda qilinadi rasxodlari. Aka, endi labon tushuntirdingiz, keling endi bir damasni bir nima deydi? Chiroyli qilib bir avtokreditga so'mda va valyutni avtokreditni dollarga bo'ladiganini bir tushuntirib o'ting. Arzonroq qilib obunachilar dinamida qollashib, shunaqa ayz obunachilar bu yerga turgan avtomashinalar hammasi pachka, yangi mashinalar. Demak, aziz yurtdoshlar va nihoyat yurtib o'ryapsiz-ku, ha? Shuni yirtib tashlash kerak-da, aka, ana shunda hisob bo'ladi. Ha. Damas avtomashinamiz 4150 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 1196 dollardan tushadi. 196 dollardan. Damasni tan narxi avtokreditga 10200 dollar va 200-300 dollarlik bonus qo'yib beriladi. Bonuslar kerak emas desa, uni ham pulini olib tashab beraman. Naqd pulga 9,5 ming dollardan olib ketaversinlar. 9,5 ming dollardan beraman naqd pulga. Nechta kerak bo'lsa olib ketsin. 5 probek, yurilmagan 0 avtomashinalar. Boshlanishini ham aytvaring. 4150 dollar bilan chiqadi. Agar so'mda bo'ladigan bo'lsa, aka, biz dollar kerak emas, so'm deydigan bo'lsalar 3800 dollar to'laydi dollarda. 3,440,000 so'mdan oylik to'lovi tushadi. Shunday. 440. Shunday. Mana azoblanchilar. Damas xohlasalaringiz, Damas so'raganlar, Damas sotib olishlaringiz. Xo'p, mana bu yon tomonda esa Cobalt'larimiz turibdi, mexanikasi ham bor, avtomati ham bor, hammasidan bor. Buridan bor ekan aka, xohlasa. Hammasidan bor. Aka, Cobalt'ni bir aytib o'tasizmi mexanikasini? Mana hozir ichkariga kiramiz-ku, hammasi bor. Xo'p, aziz obunachilar, Leader Auto City'da aytib o'tamiz, aslanvoy, aksariyat mashinalar hammasi yangi. Xo'p, yangi mashina. Bu yerga 5 probek hammasi bor. Monzani aytib ketamizmi shu bilan? Ayting Monzani aka. Shu yerda Monza ham bor aka, shundaymi aka? Bor, bor, bor aka, bor. Monzani ayting aka. Chunki Monzani narxi juda ham singanda. Shunday. Monza ham sinib ketdi. Demak, aziz yurtdoshlar, mana aka Monza avtomashinamiz hali yurtdoshlarimizda sinovdan o'tgani yo'q, lekin hadovoy sistemasi 5 gap bo'lishi mumkin emas. Motorini bilmayman va hadovoyi qanchaga chidashini ham bilmayman. Bu avtomashinamiz boshda chiqqanda 23,5 ming, 24 ming dollar, 23 ming dollardan sotildi. Hozirgi kunga naqd pulga 19,5 mingdan beraman, olib ketaversin. 19,5 ming. 19,5 mingdan. Full. Ichi koreshniy, ko'k salon, xohlagan saloni bor. 22 ming bilan chiqqan aka boshda. 5 probek 23. 23 mingida. 23 mingida. 23,5 mingida mana biladilar. Bu avtomashinamizni hozir avtokreditga tan narxi 20,500 dollar.
Naqd pulga 19.5 ming dollar. Bosh to'lovi dollarlik kreditimizga 7550 dollar bilan barcha xarajatlar ichida chiqadi. Oylik to'lovi 400 dollardan boshlanib, oxirgi oyi 348 dollarda tugaydi. Yani borgan sari kamayib boradi. 340 dollar bo'lar ekan. Kelar oylik to'lovi oxirgi oylarda. Shunday. So'm oyimiz esa 7100 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 6 million 800 mingdan tushadi. Endi esa ichkaridagi avtomashinalar bilan Tomonaga qaysidan boshlaymiz endi? Cobalt'lani. Yo, shu boshlashdan oldin bitta savol bor-da Rahmon aka. Hozir ko'p kredit beradigan insonlar mana shu arzon beryapsa kreditga. Shuni puliga naqqan beryapti. Naqqa beratilganlarga kreditga beryapti. Bunga nima deb o'ylaysiz? Qanaqasi? Nima yo'q? Endi men o'sha ishni qila olmayman. Mana avtomashina naqd pulga 12,5 ming dollar naqd pulga. Avtokreditga ham 12,5 ming deb turib, mana grafikka men 500-700 dollar tiqib yubora olmayman. Chunki o'sha 12,5 ming avtokreditga degan odamni o'zi ham qilib bermaydi. Yo masalan 12,800 degan odam, yo boshqa avtokreditchimi, moshinchimi farqi yo'q. Mana bitta bolaga uchrashtiradi masalan. Kebrachka mana bu yoqqa. Bu yoqqa. Ya. Ke pipi bitsin berke. Kesi. Ke. Mana da balani ushlaydi. Ukam dedi, mana shu mashinada avtokredit qilib ber dedi, hisoblab ber dedi. Masalan shu mashin 4000 bilan chiqish kerak bo'lsa, yo 3,5 ming bilan chiqish kerak bo'lsa. Ha. Va brat dedi, 4000 bilan chiqadi dedi. Oylik to'lovingiz dedi, 4 million 800 dan tushadi dedi. 500 baqa qo'shib olgan. Klient, ha, klient nimani biladi? 4000 boshdan berishni biladi, oylik to'lovi 5 milliondan tushishini biladi. Bo'ldi. Ertaga muammo qila olmaydi, chunki shunaqa gaplashilgan. O'shanaqa kerak emas, borini bor chiqaraman. Agar yurtdoshlarga narxini arzon ko'rsatib, avtokreditda keyin grafikida boshqacha bo'lib qilib berish agar xohlasalar, baribir qilib bera olmayman o'sha ishda. Baribir qilib bera olmayman. Chunki so'rab oladigan bolalarda o'zi ham bor. Avtokredit uchunmi, naqdmi kelib so'rab oladigan bolalar bor. Shuning uchun hamma narsani boricha borini tushuntirish kerak. Mana shu avtomashinam. Ha, monitor qo'yilib beriladi shu mashinga. Mana. 26 benzin. Polik qo'yib beriladi. Bitta mashinaniki shu. Ha, bu jentraniki emas, birodan bu Cobalt'niki bu. Yo'q, bunga ham qo'yib beriladi. Ha, bu Cobalt'niki manaka. Cobalt'ga qo'yib beriladi. Original. Bu mexanik avtomashinamiz 4000 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 million 800 ming so'mdan tushadi. 4000 bilan chiqadi. Agar dollarda qiziqadigan bo'lsa, 1 kun, 2 kun, 3 kun kutib qolishga rozi bo'lsalar, dollarlik kreditimiz xo'p. Bosh to'lovi 4700 dollar bilan 4600 dollar bilan chiqadi. Barcha xarajatlari shuni ichida 274 dollardan tushadi. Qancha desam? 274 dollardan tushadi. Oylik to'lovi. Oylik to'lovi oxirgi oyi 238 dollar to'lar ekan. Eshitdingizmi? Cobalt avtomashinasi 5 yilda 17 ming dollarga tushadi 5 yilda. Ha, agar 5 yilda. 5 yil davomida. 5 yil davomida. Masalan, 1 yilda to'laydigan bo'lsa 13,5 ming dollarga tushadi. 2 yilda to'laydigan bo'lsa 14,5 ming dollarga. 3 yilda to'laydigan bo'lsa 15 ming dollarga. 500 ming dollar ekan. 1000 dollar oyiga 1000 dollar qo'shib beradi. Yiliga. Shunday, yiliga. Yiliga 1000 dollar qo'shib beradi. Avtomat qora, oq xohlagan nosinlar naqd pulga 15 ming dollardan beraman. Любой joydan so'rasinlar. Naqd pulga. Naqd pulga aniq narsa. Mayli, gapirsam tilim, gapirmasam dilim dedi. Ko'rib o'tiribmiz ba'zi joylarda do'stlar. ABS yo'q avtomashinalarga 150 dollarga ABS qo'yib, full deb turib sotib o'tiribdilar. Shunaqa mashinalar kerak bo'lsa, 14700, 14,5 mingdan topib beraman. ABS siz bo'ladi, ABS qo'yiladi. Zavodsko bo'lmaydi. Kerakmi shunaqa mashinalar? Aka endi sizga ovoz berib, bu mashinalar hammasi 5 probek. 5 probek 0. Bergan narsamga javob beraman. Avtomashina xarid qilganda salondan olsalar ham tekshirib ko'rib olsinlar, do'stlar. Har doim aytib o'tganman. Mana shunday joylarda kraska chiqib qoladi. Salondan olib kelingan degan mashinalarda kraska bor. Zavodskoyda. Zavodskoyda emas, zavodskoy salondan olinyapti, lekin kraska sepilgan mashinaga. Sepilgan. Yo eshigida sepilgan, yo kirlosda sepilgan.
Agar men avtomashinamda shunaqa narsa chiqadigan bo'lsa 10 million kamiga beraman. Qo'shib berasiz. 10 million qo'shib beraman o'sha odamga. Ha, xolasa kamini bersan. O'shandaqa nima deydi, kraskasi bor. Mana viloyatlardan kelib turibdi hozir. Oldin egasi bilan egasi bo'lmagan odamni bemalol solishtirsa bo'lardi. Любой mashinada oching. Любой mashinada ochib ko'ring. Tekshirilgan mashinalar javob beradi, kallasi bilan javob beradi. Qo'rqilgan odam. Liboyni ochib ko'ring. Ko'raman. Ko'rib tekshiryapti. Ko'r, oling aka kameraga. Bu kishini ham olib tekshirayotganligi haqida. Mana. Bek Buxoro olyapti, ana tekshirib ko'ryapti. Qo'yilgan. Bormi? Bor ekan aka. Qo'yilgan. Liboyni o'rgan olib. Ba'zi bir avtokreditchilar o'shanaqa narsa yopishtirib o'tirmasinlar. Baribir ular mashinalarni tekshirmay olib, tekshirmay sotadi. Tekshirmaydi, farqi yo'q. Oldimi oldi, sotdimi sotdi, farqi yo'q. Hammasi ham demayman. Naq pulga 15 ming dollardan beramiz. Oq, qora farqi yo'q. Avtokreditga 15 600 dollardan beramiz. Aziz yurtdoshlar, avtokreditini aytamiz. Demak, naq pulga 15 ming dollar. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 15 600 dollardan qilib beraman. Halol. Aldab, yolg'on gapirib, grafikka tiqib o'tirmayman. 6250 dollar bilan chiqadi. Boshlang'ichi. Puli. Oylik to'lovi 295 dollardan tushadi. 295 dollardan. 295 dollar full pozitsiyasi, aytaman. Shunday. Qora aktiv. Siroj chaqirdatmak. Oylik to'lovi 6250 dollar bilan bosh to'lovi chiqadi. Oylik to'lovi 295 dollardan tushadi. Dollarlik kreditimizda. Xo'p, sumovoyda esa 5550 dollar bilan chiqadi. Barcha rasxodlar ichida. Oylik to'lov 5 million 185 ming so'mda tashkil qiladi. Kimdir so'mda olish niyati bo'lsa, so'mda olsin. Kimdir dollarda olish niyati bo'lsa, yarim bahosiga dollarda olsin. Endi 300 millionga tushar ekan, 400 millionga tushar ekan degan gaplar yo'q endi do'stlar. Albatta. Sindi endi u gaplar. Sindiramiz xudo xolasa. 1 yilga agar to'lab yo'q bilsalar, 1 yillik 1 yillik foizini to'laydi. Foiz beradi. Ha, 1 yilda yopadigan bo'lsa 1 yillik. Endi esa mexanik jentralarga o'tamiz. Bravo, aytib o'tamizmi aka? Ravonni. Bu nima? Aha. Bu bundan bir dona qoldi. Bir dona qoldi, qolmadi bundan. Shuning uchun buni aytib o'tirmaymiz. Kelsa naq pulga bor. Kelsa naq pulga ham bor, avtokreditga ham bor, bemalol kelaverishsinlar. Xo'p, jentra mexanikalarimiz oq rangdagilar. Shunday. Birinchi pozitsiya. 6000 dollar bilan chiqadi. Boshlanishi 6000. Dollarlik kreditimizda 284 dollardan to'laydi. Oyligi. 284 dollardan. Kuniga 9 dollardan to'lar ekan. 100 ming so'm pul bo'ladi kuniga. Shunaqa. Hisobini olsinlar mana. Nusumda 3 million ekanda. 3,5 million, 3 million 200, 3 million 300 shundan. Keling bir hisoblab beramiz. Qani 284 dollari. Masalan, ba'zi negativchilar bo'lishi mumkin. Ko'paytiramiz 12350. Balarroq uraylik mayli. 3 million 500 ming so'm bo'lar ekan oylik to'lovi. 3,5 million. 6000 dollar bosh to'lovi. Endi xo'p, xohlasa oqini, xohlasa qorasini, xohlaganini olsinlar. Mexanikani oqi, qorasi farqi yo'q. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Mana shu narsa. Shunday. Kreditga ham, naqdga ham. Shunday. Endi esa Tracker avtomashinamiz bilan aha, aytamiz do'stlar. Bonuslar bormi? Bor. Aytilgan. To'rtta yumshoq balon. To'rtta yumshoq balon. Magnetofon radnoyi yoki monitor. 20 litr benzin va 7 pollik. Qo'shimchasiga gasinsa ham tekin qilib bersinlar, odamlarga shunday komfort yaratib bersinlar. Bularni olib tashlaydigan bo'lsam, vafsha arzon qilib bersam bo'ladi, lekin yurtdoshlar baribir o'sha balonni qo'yadi, poylikni qo'yadi, benzin qo'yadi, to'g'rimi? Gasistaga yotadi, pul to'laydi. Rasxod berilayotgan narsalar ham bari original. Hammasi original. Bu darkmi hozir buni ham ma'lumot olamiz. Aka, kreditga endi bankka borib yugura-yugura yurmaymiz. Bola qilib turibsiz. Bonus qilib beraymi bitta chotga? Oldimdan chiqib qoldingiz. Mana yurtdoshlar eshitsin. Gentra avtomashinasi, to'g'rimi? To'rtta yumshoq balon qo'yib beriladi. Monitor ham qo'yib beriladi. Benzin ham qo'yib beriladi. Sizga 300 dollar kamiga yana. Aka, 300 dollar sizga qilib 300 dollar yana kamiga. Bundan 300 dollar kamiga. Yana to'rtta yumshoq balon, monitor, benzin, 7 poligon mendan sovg'a sizga akajon. Aka, mashinalar ma'qul bo'lsa.
Qayerga ketyapti xudo xolasi? Andijon. Andijonga. Aka tanijoningiz sog' bo'lsin. Mabodo mashin xarid qilsangiz, ular ham yaxshi kunlarga buyursin, yangajon. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Aka yo'q lekin, aka yaxshi qildingiz. Ya, konechno, $300 kamiga yana $350 bonus olsinlar. Ha. Tracker avtomashinamiz. Bosh to'lov, bosh to'lov. Bir narsani so'ramoqchiman. Endi avtokredit deganda masalan, bankka borib, yugura-yugur qilib, yo bo'lmasa nomerga borib, mana bank. Mashinani egasi mana bank. Mana bank. Mana shu yerda o'ziga, mana. Oldi sotdi qilaman desa, ana tepada oldi sotdi. Notaris. Hamma shu yerda muhayyo. Yo'q, ham bor. Ha? Mana xolasalar kassa, pastsa hammasigacha bor. Nima xolasalar bor? Shu choy desangiz, choy aytaymi? Olib kelsinmi? Kofe aytaymi? Lider avtositidan zdaniyasidan chiqmasdan chiqmaydi. Mashina minib ketishadi, to'g'rimi? Chiqmaydi. Mana bu ham qulaylik azizlar. Otangga bor, onangga bor degan hali bo'lmaydi-da. Do'stim, tracker ko'ryapsizmi mana? Tracker avtomashinasi full. Endi o'zida bor-da, shu uchun maqtaydida trackerda. Tracker avtomashinamiz yaxshi avtomashina, lekin 95 bizim quyurish kerak. Do'stim, og'oyga. Bosh to'lovi $7,950 bilan, oylik to'lov esa $464 bilan boshlanib, oxirgi oyini to'lovi $400 bilan tugaydi. Mana. Dollarda, do'stlar. Sumovoyda esa oldindan $9,700 voy voy. 9,750 bilan bosh to'lov ekan. Oylik to'lov $6,700,000 so'mdan. Agar buni $7,000 bilan $7,900 bilan chiqadigan bo'lsak, masalan shuni oylik to'lovi $8,000,000dan tushib ketadi. $8,000,000dan to'lagan yaxshimi do'stlar? Yo $460 to'lagan yaxshimi? Oylik to'lovi bu, ha? Shunday. $460. Sami full-a bu? Bu full-a. Premier. Premier. Mana. Full pozitsiya Premier Tracker avtomashinamiz bilan tanishtirib o'tdik. Endi esa mana Darkmon Blue Gentra'mizga kelamiz. Bu Gentra'mız. Darkmon Blue'da bu, ha? Darkmon Blue. Mana shuni hozir sizlarga misol qilib ko'rsataman. Mana shu full pozitsiya deyiladi. Lekin bez abez. Abez yo'q bunda. Abezi yo'q. Bundaqa narsalarda abez. Abezi yo'qmi? Abezi yo'q. Bo'lmasam saka diskasi bor, avtomat korobka, hamma narsasi bor. O'zi ko'ramiz. Mana abezi yo'q. Lyukigacha bor. Mana ko'ring, abezi yo'q. Haqiqatda. Mana shunaqa avtomashinani misol, bez abezlar $700-800 arzon yuradi. Abez yo'q ekan. Bez abez. Lekin full hamma narsasi bor. Mana shu avtomashina. Mana shu avtomashina $700-800 arzon turadi. Bolalar nima qilyaptilar? Ba'zi bir bozorchilar, ba'zi bir avtokreditchilar $150 abez qo'ydiryapti. Bir oy, bir yarim oydan keyin ishlamaydi. Qo'ydiryapti, sotyaptilar. Xitoy abez bo'ladi-da u. Ha? Kerakmi shunaqa narsalar odamlarga? Mana men bez abez qilib qo'yib sotyapman. Abezli narsam zavodskoy abez, bezabez narsa bezari bor. Bezabez. Ha, bezabez deb sotiladi. Qanchadan chiqyapti endi bu? Bu avtomashinamiz $5,800, $5,700 bilan chiqadi. Darkmon Blue. Oylik to'lovi esa $348 tushadi. $348 chiqadi. Shunday. Oylik to'lovi mana. Bu dollarlik kreditda. Sumovoyda. Xo'p. $4,800 bilan chiqadi. Xo'p, $6,112,000 so'mdan tushadi Sumovoyda. Shunday. Bu beza. Tan narxi naq pulga $15,800. Beza bez. Avtokreditga $16,700-$16,600 qilib beramiz. Avtokreditga 16,5 ming. Shunday. Xolasa narxga, xolasa kreditga olib ketaverasiz. Avtokredit dedingiz, avtokreditga masalan mijoz keladigan bo'lsa, o'zi bank borib yurmaydi, to'g'rimi? Hammasi shu yerda. Shu yer lider avtositining zdaniyasidan chiqmagan holda hamma shu yerda bo'ladi. Mana shu yo'q, endi kreditmi, bankmi? Shunday, bank, tepada ana notaris, hammasi barchasi shuni ichida muhayyo. Mana akalarimiz. Nina xonimni bitta olvoringlar. Nina. Bugun Ninani jazolab videoga tushirmayapman. Ha, bunga chunki o'zi buni kameraga tushirib chiqaraverganimdan buni muxlislari ko'payib, haligi avtokreditchilar telefon qilib turibdi. Sizga falon pul beramiz, avtokredit chiqarib berasizmi deb turib. O'zi bitta qizimiz bor edi, sotqin ketib qoldi, o'rganib, nima deydi, ana
Taşlab ketdi bizda. Bitta qizimiz bor edi. Sal hali yulduz emas. U degan harf paydo bo'layotgandi. Boshqa joylardan avtokreditchilardan taklif tushgani uchun ketib qoldi. Shu uchun ay nima dedi? Haliga yulduzlik kasali ham oson narsa emas-da. U chidaganga chiqargan u narsani ham. Mana bunday ham ko'rsatyapti mana. Mana hammasida bor. Hamma avtomashinalarda bor. Bu o'tgangi videomizda endi-ku, ha? Aka endi legendariy mana bo'lgan qora va oqlarni bir ma'lumotini berib o'tsangiz. Tamom aka. Bolalar, Cobalt'ni Dartmon Blue'si Gentra haqiqiy bu ancha-muncha mashinada sindirgan avtomashina. O'lmaydi bu, xudo xolasa. 6550 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 348 dollardan tushadi, dollarlik kreditda. Oxirgi oyi 302 dollar to'laydi. Xo'p, sumovoyda esa 352 dedingizmi? Valyutami? Oylik to'lovi 348 dollardan. 348 dollar bilan chiqadi ekan, akalar, qora jentra loophole full, akalar. Oylik to'lovi shunaqa. Bosh to'lovi 6550 dollar bilan chiqadi. Avtomashina, barcha rasxodlari shuni ichida. Sumovoyda bo'lsa 5750 dollar bilan chiqadi. 6 million 170 ming so'mdan tushadi. Avtomashina avtokreditga 17700 dollar. Naqd pulga bo'lsa 17000 dollardan berib yuboramiz. Ha, naqd pulga? Naqd pulga 17000 dollardan beramiz. Haqiqiy aniq narsa beramiz. Viloyatlardan kilometr qaytarilib yo bo'lmasam kilometrlarini uzib keladigan narsa emas. Aniq narsa beramiz. Bor narsa. Mening mashinalarim trallerda kelib tushadi bu yerda. Trallerlarda ham kamerasini yurtdoshlar biladi o'zlari. Pastan trallerda kelishini ko'pchilik kuzatishgan. Ko'zlarini oldiga kelib trallerda tushgan mashinalarim. Hozir mana viloyatlarda bir simeksim arzon bo'lgani uchun mashinalarni haydab olib kelib kilometrlarini qaytarib berib ketyapti olib sotarlarga. Kerak bo'lsa o'shandaqa qaytarilgan mashinalar olaversinlar. O'zlaridan tanlov o'zlaridan. Aka bitta savol. Hozir mana men bitta monitor ko'rdim. O'sha hamma yerga yana bitta monitor qo'yilyapti. Nima sababdan bu monitor boyaga programma deb turib aytgandik-ku, rossiyskiy programma. Mana shu yerda o'tirgan yurtdoshlarimiz, aka-ukalarimiz hammasi o'sha monitorda ishi qayerda qanchada bitayotganini ko'rib o'tirishadi. O'zini ochirdi. O'zini ochirtini. O'shanga tayyorgarlik ekanda. Ha, o'shanga tayyorgarlik. Xudo xolasa bu mana 2-3 kunda ichiga uje qo'yiladi, polni uje ishga tushgan uje. Bizda hamma narsamiz uje ishlayapti. Qancha pulim bor, nech pullik narsam sotilyapti kuniga, qancha foyda ko'ryapman, qancha rasxod ketyapti va qancha xodimim keldi ishga bugun, qanchasi kelmadi. Hammasini hisob-kitobini olib boradi. Hammasi nazoratda, hammasi. Azobunachilar. Xohlagan turdagi avtomobillarimiz oq bilan qorasi o'shandaqa. Avtomobil narxi bir xil. Bu avtomashinamiz esa 1000 dollarga arzon turadi. Bular. Bular lyuki yo'q chunki. Ammo avtomat. Avtomat lyuksiz. Ochib ko'ring, mana salonlarini ko'ring, oqi ham, qorasi ham bor. Xohlaganingiz ham bor. Abez bormi aka? Bular abezligi ham bor, bez abezi ham bor. Bu mana abez, bez lyuk ekan. Mana buni abezi bor, lyuki yo'q. Xidizorda yangi mashinada. Abezi bor, abezi bor aka. Abezi bor, lyuksiz kansa. Lyuksiz. Hamma narsasi bor. Faqat narsasi bor. Nimasi yo'q, lyuki yo'q. Qancha bilan chiqyapti endi? Bu avtomashinamiz 5550 dollar bilan chiqadi. 5550 dollar bilan dollarda. Valyutni nimada kreditda 348 dollardan tushadi oylik to'lovi. Oylik to'lov 348 dollar. 348 dollardan. Nech pul bo'ladi? Mana aka. 348 dollar. Mana fulniki ham 348 dollar. Fulniki ham. Ha, 348 dollar. Lyuk yo'q bo'ladimi shunda? Yo'q, lyuklik bu ham 348 dollardan. Bu ham 348 dollardan tushadi. Bir xil. Ko'paytirasiz. 12350 eng baland kurs bo'yicha o'ring. 4 million 200 ming so'm qayerda? 6 million 200 ming so'm qayerda? Endi keling. Endi keling. Ba'zi bir do'stlarimiz, aka, dollar ko'tarilib ketsa nima qilamiz? Uyimiz kuyib ketadi-ku deydiganlar uchun 348 dollar ko'paytiramiz. 1400 ga chiqib ketsin dollar mana. Shunda ham hali 6 million bo'lgan yo'q, 4 million 800. 8 to'ppa to'g'ri. Bu mana 348 ko'paytiramiz
1500 bo'lib ketsin boring Shunda ham 1 million arzon tushadi. Shunda ham 1 million arzon tushadi. Sumo, конечно, aka. U faqat 2 kun, 3 kun vaqt ketadi. Bemalol vaqtim bor deganlar, kelsin, mana dollarlik kredit qilib beramiz. Xolasalar so'mlik olsinlar, xolasalar dollarlik olsinlar. Vaqtlariga qarab kelaversinlar, demak. Dollarga arzon chiqarganda aka, valyutniga. 7000, 8000 dollar arzon tushadi. Bemalol. Faqat nima deydi? Ozgina vaqt ko'proq ketadi. Lekin ancha yutuq bo'ladi. Aytib o'tganimizda yurtdoshlarga kelib albatta aytish kerak. Menga bonus kerak desa, bonusi bilan beriladi. Mana yerda ishlari bitib, pul to'lov qilgandan keyin men oldimga kelib Rahmon aka nima bonus qilib berasiz desa, bera olmayman. Ko'pchilik bunday qilyapti-da, keyin ba'zi birlari shustri akuka, chaqqon akukalarimiz bor, to'g'risi ozgina charchadim, boshingizni suyanib turibman, ming bor uzr. Bonus kerak emas deb turib kelishadilar, olib tashlaydi hammasini, narxini kelishib qo'lda tashlashadi, grafiklarni o'tkazishadi, hamma narsa bitgandan keyin oldi sotdi ham qilib bo'ladi-da, meni ko'rib qolgandan keyin aka bonus degandingiz, menga nima bonus berasiz dedi. Qo'shimchasiga dedi. Bonusni chiqarib olgan. Bonusni o'zi olib tashlang degan. Keyin men ko'nglim bo'lmaydi-da, aka mayli 20 altir bizning qilib beraman, yo bolalarni chaqiraman, akamga nima bonus, akamga dedi. Bonusni olib tashlatib hisoblatdi dedi. Moshina narxini arzon qildirib dedi. Shu uchun aziz yurtdoshlar, boshda kelganda sotuv bo'limiga uchrashganlaringda nima bonuslaring kerak bo'lsa, bonuslari bilan qilib beriladi. Bonus kerak emas desalaring, tan narxidan olib tashab sizlarga qilib beriladi. Albatta bonus haqida boshida kelishib olinglar. Yaxshi kayfiyat bo'lsa 300 dollar qo'shib elga ham qo'yaveramiz, kitga qo'yaveramiz. Muammosi yo'q, 200-300 dollar xudo bersin aka. Odamlar xursand bo'lib chiqib ketsa bo'ldi. Yana qanaqadir savol javoblar bo'lsa, bemalol berishlaringiz mumkin. Mana shu Gentra bilan o'sha yangi chiqqan rangni hozir obvezini bir ko'ramiz deydi-ku. Ha, davay ko'r. Davay ko'rsatamiz hozir. Bo'lmasa videoni o'chirib turamiz. Ikkita Gentrani olib kirib olamiz-da, ikkalasini odamlarga solishtirib beraman fakti bilan. Ha, obvezligi, bezabezligi. Ha, ha, ha. Demak, aziz yurtdoshlar, so'z isboti bilan bo'lishi kerak. Oddiy masalan, chalg'ituvchi so'zlar va aldovlar qanday qilib boshlanyapti-yu, qanday qilib odamlarni aldab turibdilar, hammasini isboti bilan ko'rsatamiz. Premier ferdi yo'q axir, kichkintoyda chaqir. Premier ferdi yo'qsin. Abiz bor mana. Abiz bor. Ikkalasi bir xil mashin. Bir xil mashin. Yo'q, bu bezabez. Mana bunisi abezlik. Bu abezligi, abezligi aka abez yo'q. Bu bezabez. 600-700 dollar arzon turadi. 500-600 dollar. Abez 1000 dollar atrofida bo'ladi. Yo'q, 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 yo'q aka. Arzonmi? Haqiqiy abez 200 dollar. 200 dollar. 200 dollar. Tozasi. Tozasi. 200 dollardan qimmat emas. Ustanovka, ustanovkasi bilan 200 dollar turadi. Undan qimmat emas. Mana shunaqa mashinalarga masalan abezni qo'yaptilar-da, sotyaptilar. Kerakmi o'shandaqa mashinalar abez qo'yilgan, bir oydan keyin ishlamay qoladigan? Mana bu haqiqiy abezlar. Zavodskoy abezlik mashina mana. Zavodskoy abezlar. Demak aytdim, mana bosh to'lovi 5850 dollar bilan fulli abezligi, hamma narsasi bor chiqadi. Oylik to'lovi esa 348 dollardan tushadi. 348 dollardan. Full pozitsiyasi abezligi. Bunisi 5350 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 348 dollardan tushadi. Bu ham bir xil. Bir xil, faqat bu 500 dollar arzon. Bu 500 dollar. Abez yo'qligini hisobiga tan narxi 500 dollar arzon. Mana. Agar o'shandaqa abez qo'yilgan mashinalar kerak bo'lsa, adreslarini beraman, bemalol olishlari mumkin. Agar haqiqiy aniq narsa kerak bo'lsalar, bu joyda faqat aniq narsani sottiraman. Bu hozir kirdik. Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, kraskasi bor. Shunaqa abez qo'yilgan, probega qaytarilgan mashinalar tushib qoladi bizga ham. Biz ham home systemga bandamiz baribir. Bu joyga sottirmayman. Bozorga chiqartirib yuboraman-da, bolalarni, bitta yarimta yosh bolani qo'yaman. Shu to'g'risi o'sha yerga sotadi o'zlari, o'zlari kelishadi. Yo bo'lmasam o'sha nima deydi? Daraxtlar tayda o'tirgan bolalar bor. Ochiqcha gap, shularga aytaman, olib ketinglar deyman. O'zini puliga berib yuboraman yo bir 100-200 dollar kamiga berib yuboraman. O'sha yerga olib borib sotishadi.
Men bir joyda undaqa narsa sottirmayman ben. Ochiqchaga. Kerak emas, chunki bu joy aniq bo'lgandan keyin ertaga odamlar so'rab oladigan odamlar bor. Shu uchun aziz yurtdoshlar, xohlaganingizni tanlab olaverasizlar. Shunday. Qaysini xohlasalar, shuni tanlab olaversinlar. Endi xudo xohlasa, nasib, mana dollarlik kreditimizni ham yo'lga qo'ydik. Yurtdoshlar maza qilsin. Endi ko'raman kim chiqar ekan mendan arzoni yo'q deb turib. Mendan arzoni yo'q. 100% javob beraman. Tovib kelsinlar. Xohlagan narsasini podarka qilaman. Podarka qilaman. Tekinga. Tekinga podarka qilib yuboraman. 14% oylik foizi ko'cha tilida aytganda 10% dan tushadi. Oylik foizi. Yillik foizi 14% mana aka. Mana 14%. Yilligi bo'ladi. 14% mana dollarda. Şu centrage 117 dolar oyiga foiz kelib tushar ekan. 117 dolar. Centrage 14 ming dolar kredit chiqar ekan. 14 ming dolar kredit chiqar ekan centrage. Masalan 4 ming dollar bo'lganda 4 ming dolar to'lasa, qolgan puliga yana foiz chiqadi. Aka, qarang, qo'limizga ko'proq pul bo'lsa, boshlang'ich to'lovini ko'proq amalga oshirsak, to'lasak, bizga ostatka summa kam chiqsa oylik nimasi ham summasi ham kam chiqsa kerak-a? Shunda kam chiqadi. Kam chiqadi. Shunda ko'proq to'lasangiz, shuncha to'lov kamroq chiqadi. Shunda. Mana bu esa Dartmouth Blue, mana Cobalt mashinamiz. Arqalargacha mana stay. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Avtomat. Saka diska. Ko'ring, qana aka, buni ham qo'yibdilarmi yo? Qo'yilmabdimi? Yangita pon qo'ymadilar. Lekin kraskasi bor. Qo'l qo'yilgan. Qo'l qo'yilganmi? Magnetofon o'zi yo'q-ku bularda, aka. Tesla monitor bor-ku. Tesla monitor qo'yib beramiz, aka. Tesla monitor. Bitta nimasini ham ko'rib olamiz, ABS-nimi? Ha, ABS-ni-da ochib ko'rsatamiz mana. Primoda yoqqanmisan bolam? Kilometrga. Bemalol bizda tayyorgarchilik yo'q, biz anavi nima kilometr. Bitta narsani gapirish uchun yarim soat o'ylanib turib, odam chaqirib, odam tayyorlab, boshqa qilib, bunaqa narsa yo'q. Mana akalar, nol narsa mana. Ha, aka mana. ABS tormozi bor. Endi ba'zi yerlarda yo'q bu. Mana nol narsa mana. Mana shunaqa narsa berish kerak-da yurtdoshlarga. Nima deydi? Yamalgan, ulangan narsa emas, nol narsa berish kerak. Haqiqiy. Lekin yumshoqligi bo'yicha Cobalt bo'lsa yumshoq mashina. O'zim 1 yil qilib aytadigan bo'lsam, Cobalt bu yamalarni ko'rmaydigan mashinada, bu qaramaydi. Qarab o'tirmaysiz, rulda ishlaysizda bo'ldi, ketaverasiz. Yama tanlamas. Yama tanlamaydi-da. Aka, har bir so'zni bosh bo'lgandek, oxiri ham bo'ladi. Xudo xolasa, bir yurtdoshlarga bir oxirida bir endi men o'zim shunchaki aytayapman. Eng ayanchlisi do'stlar, meni bobigim topilmadi-da. Bobikka 5000 dollar, 1000 dollarga chiqaruvdim. 1000 dollar beraman dedim, bobigim chiqarsa, bobigim topilsa. Ya sen mana bobiga olib kelsang bo'ladi. Negativ. Negativchi do'stlar, ana bekor o'tirguncha, ana shu bobigda qidirsalar, ana negativ fikr bildirguncha, endi meni to'g'risi kuzatuvchilar, ulardan negativchilarim yo'q. Mana do'stlarim hammasi Alloh umrlarini uzoq qilsin. Avtomashina olishlari uchun aytib turganim yo'q. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Mana shu so'zlarimni kesib boshiga qo'yasizlar. Oilada bitta o'zingiz bo'lib, faqat Yandex haydayman yoki tavakkal bir ish qilib ko'rarman deb turib, avtokredit olishlaringizni maslahat bermayman do'stlar. Avtokredit olmoqchimisiz? Sizga albatta do'stingiz yoki aka-ukangiz yoki ota-onangiz, kimdir sizga oilada 2-3 kishi yordam beradigan bo'lsa, qiynalib qolganingizda odam issiq jon, erta bir kuni sizlarga yordam beradigan bo'lsa, o'shandagina avtokredit olishlaringizni tavsiya qilaman. Ungacha mabodo bitta o'zingiz yolg'izligingizni his qiladigan bo'lsangiz, misol bir yolg'iz o'zingiz bo'ladigan bo'lsangiz, avtokredit olishlarini maslahat bermayman. Chunki odam kasal bo'lib qolganda erta bir kun xudo ko'rsatmasin, issiq jon to'la olmay qolsa, avtomashinasini bank xodimlari olib ketib qoladi. To'g'risi 5 kun vaqt beriladi, 10 kun beriladi, 15 kun beriladi. To'lovdan keyin, ya'ni 1 oy berilganda ham, shunda ham to'lamasa baribir avtomashinasini olib ketishadi va chorni spiskaga tushib qoladi. 5 yillab kamida avtokredit hech qanaqa kredit ola olmaydi keyin.
Avtokredit olgan aka-ukalarimiz, do'stlarimizga esa shu narsani tayinlab iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Kelajakda biznes qilish niyatlari bo'lsa, olgan avtokreditlarini vaqtida to'lashlarini iltimos qilib qolgan bo'lardim. Sababi ertaga chorni spiskiga tushib qolsalar, keyin hech qanaqa kredit ola olmaydilar, ne to'lki avtokredit. Hech qanaqa kredit bermaydi do'stlar. Shuning uchun vaqtida to'lashlaringizni so'rab qolgan bo'lardim. Sizdan oldingi olgan videolarga hozir bitta akalarimizga aytdingiz. Kim yaxshi kommentariy yozsa, shunday 500 tadan o'tsa like 50 dollardan pul beraman degandek qildi. Shunday. Nimaga endi bizga aytmayapsiz? Aziz yurtdoshlar, do'stlar, sizlardan iltimosim shu bo'lardi, sizlarning yordamlaringiz bizni ko'rgan videolarga bitta-bitta like va bitta-bitta podpiska bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Bitta knopka bosib qo'yish qiyin emas. Ish do'stlaringizga videolarni jo'natib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar, iltimos. Sizlar qancha qo'llab-quvvatlasalaringiz, yurtdoshlarimiz aniq ishonchli bo'lgan joyga kelishga harakat qilishadi. Qo'ldan kelguncha yordam beramiz, sherdamiz. Yana qandaydir savol-javoblar bo'lsa, kommentariyada yozishsalar, qo'limdan kelguncha yordam beraman. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Nima qilamiz? Boshqa savol-javoblar yo'qmi? Boyagida aytganimdek, avtomashinani tan narxi 15 ming dollar, avtokreditga ham 15 ming dollar qilib beraman degan so'zlarga ishonmasliklaringda maslahat bergan bo'lardim, do'stlar. Dollar, masalan, dollarga olyapti-ku, mana hozir mashinani aytdik. Yillik to'lov 14%, to'g'rimi? 14%. So'mdiki qancha bo'lyapti? So'mdiki 32%. Tanlab olish imkoniyatingiz bor akalar. Lyuboy joyga bankka borsa shu ahvol bo'yapti so'mdiki. So'mdiki hammasiniki bir iloji yo'q. Aka, siz qaysini tavsiya qilasiz? Valyutani tavsiya qilasizmi, dollarlikni yoki so'mlikni? Aka, valyutani haqiqat olib aytadigan bo'lsak, tekinda. Arzonini tavsiya. 14% arzonida, конечно, arzonini. Biz hech qachon mahsulot sotish uchun odamlarga o'zimizni mahsulotimizni sotish uchun bir narsani tavsiya qilmaganmiz. Tanlov o'zlarida kelib, uni ham, buni ham grafikini chiqarib ko'rib, bemalol o'zlari ko'rishlari mumkin. Endi esa yurtdoshlar, har doimgidek obunachilarimizni, yurtdoshlarimizni, musofirda yurgan yurtdoshlarimizga duo qilamiz. Allohim ishlarini rivojini bersin. Sog' salomat farzandlari, ota-onasi bag'riga ilohim, farzandlari bag'riga sog' salomat kelishlarini Allohim nasib aylasin. Qistalari to'lib, toshib, ilohim sog' salomatda yurish ilohim nasib aylasin ilohim. Amin Alloh. Aziz yurtdoshlar, avtomashina olishlari shart emas, yo'llari chiqsa ham kirib o'tingizlar. Bemalol o'z joylaringizda kelaveringizlar. Sog'likda ko'rishguncha, xayr yurtdoshlar, sog' bo'linglar. Aka, bitta narsa. Sizga ham rahmat, bitta narsani so'rayman. Musofirdan ko'pchilik kommentariy yozishadi, o'zimga telefon qilishadi. Aka, biz musofirdan turib Toshkentga uchib, Lider Avtositydan boshlanish to'lovini shunaygina olib, bitta pasport bilan o'zimizni uyimizga kelsak bo'ladi. Bemalol, bemalol. O'zi Rossiyadan, Qozog'istondan to'g'ri kelib turishibdi. Sumkalari, narsalari bilan kelib turishibdi. Bemalol avtomashinani olib, bemalol ketishlari mumkin. Kimdir endi otamga, onamga yo'q, yaqinlarimga sovg'a qilaman, surpriz bo'lib, ham o'zim kirib boraman, ham mashina bilan birgalikda kirib boraman deganlar ko'pchilik tashkil. Bemalol kelaverishsin. Oxirgi savol, oxirgisi, bundagi savol beraman. Qarang, azol dollarga mashina sotib olaman deyapti. Bu masalan so'mdikini bilamiz, bir kunda ishi bitib ketishi mumkin. Shunday. Bu dollarga olib turgan insonlar qana bo'ladi? 2 kunda bitadi. Uzog'i 2 kunda. Uzog'i 2 kunda, bu ham vaqtinchalik, keyin buni ham 2 kunda emas, 1 kunda, 1 kunda emas, 5 soatda qilamiz. Bu ozgina vaqt cho'zilib qoladi, chunki yangi proyekt bo'yicha ozgina baribir to'siqlar bo'ladi. O'sha to'siqlar qanday to'siqlar ekanligini bilib qolib, o'shani qisqartirib yo to'g'rilab, shu o'z vaqtida odamlarning ishini bitiradigan qilib liniyamizni to'g'rilab olsak, 5-6 soatda bitib ketaveradi. Как сумовойдай обычный. Просто ozgina bunga etap ko'proq. Hali yo'lga qo'yilmagan, yaxshi. Endi xudo xolasa yo'lga qo'yib olamiz, yurtdoshlar. Meni maqsadim nima? Arzon narsani tavsiya qilish, arzon narsani qilib berish. Bemalol kelaverishsinlar. Kamiz kelishimizga ancha yangilik qilib qo'ydi. Aka, sizga ham qattiq rahmat. Sog'lik. Demak, bu bonuslarimiz kelishganimizda 25-chi chislogacha. 10 kun. 10 kun. Bugundan. Bugundan masalan 16-chi chislo bo'lsa, 25-chi noyabrgacha mana shu bonuslarimiz beriladi. Amal qiladi. Aka, sizga ham rahmat. Salomat. Mana Zoirjon ukam har doim aytib o'tganimdek, aziz yurtdoshlar, meni borim bormi, yo'g'im bormi? Mana shu ukam mana yonimda odamlarni xursand qilib, qo'ldan kelguncha yordam berib chiqarib yuboradi.
Hakikaten Brad her gün şehir gelip görüyoruz. Pasiyenler şehirde. Özümüz ki gelip ayırken Brad özleri kutu buladılar. Şimdi. Kuyup. Geliş sana kutu olasa siz iş bilen çıkıp gitken payetiz gelin bu yerden. Benim ola özü böyle adam. Yordan beri adam. Her bir insanda yordan beri adam. Anne tort baka tort diye anne söylüyor. Ya. Otenge bor, onenge bor yok. Sırazı. Söyreladı. Maksat. Maksat yutuladı. Sırazı iş kekirladı. Şimdi. Albatta. Sağlık, salamatlık. İşlerizi roç. Sağlık da görüşkünce yurttaşlar.